Assalomu alaykum, mana do'stlar. Bugungi kunni ham boshladik mana. Mana hoji akamlar chiqishda, mana biz ham bozorda mana yangi savdolar duo qilib turasizlar, bugun bir bozorimizni bersin. Hoji aka, bir narsa deb yuborasizmi? Mana розовой ham chiqib oldi, mana розовой. Mana bugungi jang Qumtepadada mana endi. Divanlarimizni olib chiqib qo'ydik. Adaham akam bo'ladi, yon qo'shnim bo'ladi mana, братан. От души. Bozorlarni bersin, братан ni ham. Bugun bir abit-mabit yerib yuborsinlar, iloyim, yaxshi sotib. Ana, jon aka. Osh ketdi, osh. Shkaflarimizni terdik mana. Narxlarni o'zi hamma yodlab ham olgan bo'lsa kerak. Narxini aytishda ham qiziq qolmadi bu Instagramda hozir. Mana shopir mana. Labo mabo zarur bo'lsa aytaverasizlar mana shu Dilshodjonga сразу aytamiz. Mana unisi mana qizil Jiguli minadi. Bunisiga ham qizil Jiguli zarur aytaverasizlar, ammo dokumenti yo'q umi. Sotyapti. Bo'pti. Duodasizlar, qadrdonlar.